Seni hamma hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilib bilmay ba'zida qalbing ozor beraman. Xasta bo'lib qolsang aniq ado bo'laman. Kasal bo'lma, iltimos, sensiz nima qilaman? Bizga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov sendek bo'lolmas. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Bunga nima bo'ldi aytsangizchi? Men ham u bilan ketishim kerak. Uni hech kimi yo'q. Men uni yonida bo'lishim kerak. Meni eshityapsanmi? Yo'q, men kampirim bilan birga bo'lishim kerak. Nimalar bo'lyapti o'zi? Hammasi yaxshi. Yuring biz bilan, yuring, yuring. Qayerga? Tushunmayapman, qayerga olib ketyapsizlar? Yo'q, men kampirim bilan birga bo'lishim kerak. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Ayolingiz koronavirusga chalingan. Siz 14 kun karantinda bo'lishingiz kerak. Gohida men o'zim rost so'zlardan ham toling. Kasal bo'lma, iltimos, yig'layman sensiz qoling. Meni tashlab ketma, sensiz o'laman. Yolvoraman, uni mendan ayirma. Sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men karantin hududida turish mumkin emas. Sensiz men xor bo'laman, azizim. Xitoyda yangi koronavirusi tarqalayotganidan ko'pchilik boxabar bo'ldi. Virus tarqalishi ortida O'zbekistonda ham chegara nazorati kuchaytirildi. Dada, Nyu-Yorkda vaziyat juda og'ir. Shunday paytda oldingizda emasman. Meni kechiring. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma. Dada, xabar bormi? Mendan oldin o'lma ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman. Aziz